Diqqat! Ushbu videomaterial faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Mr Beast o'yin o'tkazayotgan ekan. U o'yinda tezlik muhim ekan. Agar u o'yindan kim birinchi bo'lib o'tadigan bo'lsa, 1 million dollarni qo'lga kiritadi. Tushunmadim. Dream? Oy, shoshmang, la'nati o'yinni boshlab yubordimi? Jin ursin, endi nima qilsam ekan, a? Mayli, o'yinchilar tezlashganda nima qilishi mumkin, a? Menga kravat kerak. Yo, mana kravat. Oh. Men o'ylab ko'rdim, menga bu kravat kerak emas. Boshlaringdan qolsin. Qani, tezlik bilan sandiqni tekshirib chiqamiz. Menga seni bir ikkita buyumlaring kerak. Yo'q, qo'yli, bularni qayerdan olgansan? Oddiy aholida ham sehrlangan olma borligini bilmagan ekanman. Mana shu olma menga kerak. Men albatta uni senga qaytarib beraman. Yo'q, tavba. Qani, zudlik bilan ularni qaytar. La'nati, u menga qo'l ko'tardi. Xo'sh, mana endi ozuqa izlash kerak. Oy, menga ozgina ozuqa bera olmaysanmi? Uzr oshna, bu yil poliz ekinlarim chiqmadi. Qishloq aholisi ham och qolgan, chunki ozuqa yetkaza bilmayapmiz. Agar hozir men senga ozuqa beradigan bo'lsam, bizning bolalarimiz och qoladi. Oy, oy, la'nati, nimalar qilyapsan? Axir bolalarni o'ynasangchi. Uzr oshna, men Dreamga yetib olishim kerak. Balkim mana bu yerda kravat bordir. Yo'q, qo'yli, tashqaridan qaraganda ichkari bunchalik katta ko'rinmas ekan. Oy, menga qara, menga vaqtinchalik kravat kerak. Sen la'nati birinchi navbatda bu yerdan chiqib ketishing kerak, yo'qol bu yerdan. Men shunchaki zudlik bilan bu o'yindan o'tib olishim kerak. Axir men Mr Beast o'yinida g'olib bo'lmoqchiman. Mayli, senga yordam beraman. Yo'q, rostdanmi? Mr. Beast meni qizimni o'g'irlab ketgan. Vau, jonginam, shahlo ko'zlaring feruzaga o'xshaydi. Tushunmadim. Ha, mayli, senga kravat kerak edimi? Qani, men bilan yur. Mana bu meni xonam, sen uchun kravat izlaymiz. Wow, bu yerda men o'ylagandan ham ko'p kravat bor ekan-ku. Menimcha mana shular yetsa kerak. Sen mana bu zumradlarni ham ol. O'zingni tiklab olishingga yetadi. Oh, rahmat, bunaqasini kutmagan edim. Qani, ko'raylikchi, bu zumradlarga nima berar ekan? Tushunmadim, sen meni zumradlarimni loyga almashtirdingmi? Esing joyidami seni? Nima qilganing bu la'nati? Oh, Dream ham men qilgan xatoni qilmoqchimi? Ha, tushunmadim. Olmoslik zirhli kiyim berdimi? Tushunmadim, ularni qanday qildi? Men ham shunaqa kiyim xohlayman. Jin ursin, hozirgina men ko'rganimda bular yo'q edi-ku. La'nati мошенник. Oh, yana bir sandiq. Ye, bu olmosmi? Mana bu nonni ham olay, uvol bo'lmasin. Ha, yomon bo'lmadi. Mana u o'g'ribachcha. U bizni zaxiramizdan olib ketgan edi. Ye, la'nat yey. Xayriyat, ulardan qutuldim. Agar orqaga qaytadigan bo'lsam, ular meni o'ldirishadi. Ye, Dream pastki qavatdagi dunyoga tushdimi? Men ham zudlik bilan pastki qavatdagi dunyoga tushishim kerak, bo'lmasa Dream meni yo'q qilib yuboradi. Mana men buzilgan portalni topdim. Xo'sh, tilladan bo'lgan olma va bir nechta buyumlar kerak. Oh, bir dona obsidian yetmayapti. Xo'sh, qayerdan topsam ekan, a? Senga obsidian yetmayaptimi? Ha, obsidian yetmayapti. Hozir cho'ntagingdagi pulni chiqar, keyin men obsidian beraman. Menda 64 ta zumrad bor. Albatta, obsidianning narxi 64 ta zumrad. Yaxshi, mana bularni ushla. Sen bilan yaxshi savdolashdik. Bundan keyin menga zumradlar kerak bo'lmaydi. Mana endi yer osti dunyosiga olg'a. Xo'sh, mana endi qayerga borishim kerak edi? Yoki mana bu yergami? Keyin esa men ularni 20 ta tilloga almashtirdim. Shoshilma, tiqilib o'lma, bu voqealarni keyin eshitamiz. Nega uning tillolik zirhli kiyimi yo'q? Jin ursin, men ko'p vaqt yo'qotyapman. Nega seni zirhli kiyiming yo'q? Hoy, men ularni uyda qoldiribman. Hozir men seni shashlikxonaga shashlik qilib topshirib yuboraman. Xayriyat, ular ortda qolishdi. Mana endi men bir ilojini qilib o'zimga tillolik zirhli kiyim yasashim kerak. Qani, mana endi olg'a. Hozircha menda tillolik dubulg'a bor. Cho'chqalar bilan savdolashishim uchun menga juda ham ko'p tillo kerak. O, balkim men mana bu bastionni o'marsammikin? Ha, jin ursin, pigmentlar ko'p ekan. Ye, shoshmanglar, menda bir ajoyib g'oya keldi. Mana bo'ldi, ish bitdi. Mana endi men bir necha daqiqa kutsam bo'ldi. Hozir menga yetkazishadi. Janob, sizni dastavkangiz yetib keldi. Ye, darrov keldi-ku. Bir dona cho'chqa shriftmidi? Ha, shunday. Bir daqiqa janob, men suratga olishim kerak. Mayli. Bo'ldi janob, yaxshi qoling. Mayli, omading bersin. Xo'sh, mana endi menga kerakli buyum bor. Ye, bu cho'chqa shiftmi? Axir men buni qo'shiqlarni yoqtiraman. Buni qaranglar, cho'chqa shift. Yo'q, bu haqiqatan ham cho'chqa shiftmi? Men ham yoqtiraman. Cho'chqalar, bu yoqqa kelinglar, axir bu cho'chqa shift. O, qoyil, meni rejam va nihoyat cho'chqalarga ish beryapti. Mana endi orqa tomondan borib, ularni g'aznasini o'maraman. Mana endi rejam ish bersa bo'ldi. Woo, tillolar, o, arbalet ham bor ekan. Xo'sh, buni sandiqda nima bor ekan? O, yana tillo va arbaletning o'qlari. Xo'sh, mana endi qo'rg'on topishimiz kerak. La'nati, bu qo'rg'on qayerda ekan a? Bu yaqin atrofda ko'rinmaydi-ku. Iye, bu Dreammi? Iye, bo'lishi mumkin emas. Men uni urib tushirdimmi? Mana endi u hech qachon. Iye, la'nati. O, qoyil. Yana bitta qo'rg'on. Xo'sh, men 20 ta padar la'natlarni o'ldirdim. Hoy, hoy, menga qara, men uni birinchi ko'rdim. Iye, la'nati, axir bu adolatdan emas. Mana endi u mendan oldinroqda biladi. La'nati, 8 ta qarmog'ini olaman deb qancha vaqtim ketdi. Mana endi cho'chqalarning oldiga borish kerak. Hoy, men sizlar bilan savdo sotiq qilmoqchiman. O, senga to'yvachchada tillo bormi? Ko'p gapirma, mana bularni ol. O, axir bu tillo-ku. Qani unga to'rtta ber. Menga yana bitta. O, yana bittami? Unga ikkita nayzalardan ber. Mayli, bilasizlarmi nima? Men hammasiga olaman. Bilasanmi, seni peshonangga omadsiz deb yozilgan. Nima? Iye, la'nati, Dream? Oy, sen bizga tillo berishing kerak, temir emas. Mayli, keyingi safar ketirib berarsan. Nima? Ey, u sizlarga hatto tillo ham bermadi. U sizlarga bir parcha temir berdi xolos. Men ham oldin sizlarga shu taklifni berganimda qayerda edingiz? Axir bu Dream. Mayli, ko'p aldirama. Men marvaridlarni boshqa yo'l bilan qidiraman. O, qo'yil, buzilgan o'rmon. U yerda endermenlar bo'lishi mumkin. Hoy, hoy, menga qara, senga zarar yetkazmoqchi emasman. Menga birozgina marvarid qarz bera olmaysanmi? Qani yo'qol bu yerdan marvaritingga qo'shib. Shoshilma, quloq sol meni. Men Dreamni mag'lub qilmoqchiman. Nima Dreamni? Mayli, men senga yordam beraman. Yo'q, ey, rostdanmi? Chunki Dream meni yaxshi ko'rgan qizimni o'g'irlab ketgan. Yo'q, ey. Jongina, menga turmushga chiqishga rozimisan? Qadringga la'nat seni. Ov, seni tushunaman, oshna. Mana bu marvaridlarni ol. Ov, katta rahmat. Iye, u qo'rg'onga yetib boribdimi? Men hech qachon taslim bo'lmayman. Shoshma, men seni teleportatsiya qilishim mumkin qo'rg'onga. Qani bo'la qol. Qani boshladik. Yo'q, yo'q, shoshma. Endermenlar uncha ham yomon emas ekan. Men portal bor xonani topishim kerak Dreamdan oldin. Shoshma, men hozirgina vulqonni ovozini eshitganday bo'ldim. Ovoz mana bu devor ortidan kelyapti. Iye, la'nati, bu yana nima balo bo'ldi? Boshqa u yerga qaytib bormayman. Iye, mana u la'nati. Men seni topdim, Dream. Oy, Dream. Ye, ey, shoshma. Obbo, u o'yindan o'tdi. Balkim bu tuzoq bo'lishi ham mumkin, lekin har narsaga tayyor turishim kerak. Iye, shoshmanglar. Dream qayerga g'oyib bo'ldi? Unda Ender marvaridlari yo'q edi-ku. Xo'sh, men unga yetib olishim kerak. Jin ursin, men uni ko'rmayapman. Xo'sh, avvalambor mana bu kristallarni yo'q qilish kerak. Iye, la'nati, Dream u qayerdan paydo bo'ldi? Oho, tochkasiga tegdi. Mana endi menda anchagina vaqt bor. Men zudlik bilan kristallarni sindirishim kerak. Xo'sh, mana bu oxirgi kristal. Yaxshi. Iye, u ajdarhoni qo'lidagi kravat bilan urib o'ldirmoqchimi? Jin ursin, ajdarho hademay o'lib qoladi. Oy, Dream, qani bu yoqqa kel. Boshqa qochadigan yo'l yo'q, Dream. Ha, men Dreamni mag'lub qildim. Men g'olib bo'ldim. Tushunmadim, bu qarmoqmi? Iye, la'nati, u ilib oldimi? Bo'lishi mumkin emas. Oy, Dream, qani bu yoqqa kel, la'nati. Qochishni bas qil, qani men bilan jang qil. Iye, tushunmadim, qishloq aholisi ozod bo'lishdimi? Bo'lishi mumkin emas bu. Sen nimalar deb baldiryapsan? Iye, sen bu yerda nima qilyapsan? Axir men ajdarhoni o'ldirishim kerak edi. Siz o'yinda g'olib bo'lganingiz uchun 1 million dollarni qo'lga kiritdingiz. Nima deganing bu 1 million dollarni qo'lga kiritdingiz? Axir bu haqiqiy ham emas. Yo tavba, qishloqqa nima balo bo'ldi? Sen 1 million dollarni nimalarga sarflading? Ya onangni.